Rais, sigaret bormi? Bor, bor. Bor. Yoqing olovini. Rahmat. Endi uka, iltimos, shu 10 gektar yer qolib ketmasin, bug'doy sepib qo'yaylik. Shu yerda haydab bersak. O'ylab ko'ramiz, rais. O'sha pishilaysiz, rais. San nariroq turing. O'zi kayfiyat yo'q hozir. Nima kayfiyat yo'q? Tinchlikmi? Hozir bittasi kelish kerak edi, shu kech qolyapti tushadi. Pavlat qilyapti-yu. Ana kelyapti. Kim u? Fermer bo'lgan, yangi boylardan 300 gektar yeri bor. Aytgan pulingni beraman deyapti. Hozir o'sha yoqqa ketishim kerak. Ey ukajon, biz yer qolib ketadimi endi? 10 gektargina bir soatda haydab tashlaysiz. Iltimos ukajon, aytgan pulingizni men ham beraman. Ha, rais, 10 gektarni haydab yuboringlar. Mani vaqtim yo'q. Ana Mercedes bilan gaplashishim kerak, unga narigi shogirdimni jo'natishim kerak. Traktorchini aytdingmi? Absattor kelaman dedimi? Sen aytmagansan, sen. Aytmagansan. Ertaga sharmandam chiqib qolmasin, yana yerimiz qolib ketadi. Man пригласил, yana borasan ayt. Bor, yana qaytarib borib ayt. Bormasangiz bo'lmas ekan, joy tayinlab qo'yibdi ekan degan. Traktorchi kelmayapti, aytganmisan o'zi? Ya keldimi? Qayerda o'tiribdi? Kelgani yo'q hali. Kelganda ko'zim tushardi. O'shani poylab turibman men o'zim. Bor, yana aytib qo'y borib. Ha, kelaman dedi, hozir o'sha yerdan kel. Bor, yana bor. 10 marta borasan kerak biz hozir. Bor ayt. Kim kelishyaptimi? Kim? Traktorchilar, ichkariga olinglar. Ichkariga. Ichkari uy bo'shmi? Kim o'tiribdi? O'qituvchilar, chiqar tashqariga hammasini. Chiqar. Traktorchilar, marhamat ichkariga. Marhamat, kelinglar, kelinglar, kelinglar. Qo'liga suv quy, qo'liga suv quy. Suvda yugur. Sochig'ing bittami? Mingta odamga bitta sochiq. Joylashtiringlar o'sha yoqqa. Qo'ydi soy. Orqa tomondan boshqa ovqat qilib beringlar. Kir ichkariga. Ikki olib yurarding. Hozir ham odam bo'lmabsan sen.